Demek, gözlerimizi yumamız, çukur nefes alamız. Çukur nefes alıp hava çıkaramız. Va yana çukur nefes alıp hava çıkaramız. Hava çıkarken vaktimizde butun tanamız, yelkalarımız, kollarımız maksimal boş holatga kelayotganini his qilamiz. Diqqat e'tiboringizni mening so'zlarimga qarating. Mening so'zlarimni tinglang. Va tanangiz bo'sh holatga kelishiga ruxsat bering. Yelkalaringiz bo'shab boryapti. Qo'llaringiz bo'shab boryapti. Oyoqlaringiz maksimal bo'sh holatga kelyapti. Diqqat e'tiboringiz mening so'zlarimni tinglashdi. Ayni shu vaqt fikr xayollaringiz to'xtadi. Meni tinglang. Va nafas olishni davom eting. Endi esa o'zingizni hozirgi yashab turgan hayotingizni eslang. Yaşap durgan o'rningiz, oilangiz, turmush o'rtog'ingiz bilan munosabatlaringiz, ota-onangiz bilan munosabatlaringiz, opa-singillaringiz bilan munosabatlaringiz, aka-ukalaringiz bilan munosabatlaringiz. Eslang. Faqat eslang. Endi diqqat e'tiboringizni qalbingizga qarating. Ya'ni yuragingizga qarating. Qalbingizga qarating. Mana shu munosabatlar hozirgi hayotingiz. Hozirgi munosabatlaringiz sizni qoniqtiryaptimi? O'zingizni yurakdan baxtli his qilyapsizmi? Siz baxtlimisiz? Diqqat e'tiboringizni yuragingizga va qalbingizga qarating. Ichingizdan ayollik baxtini his qilyapsizmi? Endi esa ro'paringizda ajoyib, chiroyli, oppoq eshikni tasavvur qiling. Oppoq eshik. Bu eshik yopiq turibdi. Yopiq. Hali ochilmagan. Bu eshikni orqasida sizning baxtli hayotingiz. Baxtli ayol hayotingiz, omadli ayol hayotingiz, g'olib ayol hayotingiz. Mana shu eshik orqasida sizning eng baxtli kelajagingiz turibdi. O'z maqsadlariga erisha oladigan, o'ziga ishongan, o'zining orzularini biladigan go'zal ayol turibdi. Samotsankasi o'ziga mos, boy badavlat, yaxshi hayot turibdi. Farzandlarini hurmatida bo'lish, kelinlarini, agar kelinlari bo'lsa, ardog'ida bo'lish, atrofdagi insonlarni muhabbatida bo'ladigan va atrofga mehr muhabbat bera oladigan sizning kelajagingiz turibdi. Eshikka bir qadam qoldi. Ya'ni bir qadam qo'ysangiz, siz bu eshikni
Açalasız. Bir qadam. Siz uchun go'zal kelajakka bir qadam bor. İçingizdeki his duygularınızga e'tibor qarating. Mana shu bir qadamni qo'ysangiz, hayotingiz o'zgaradi. Nimani his qilyapsiz? Qanday his duygularını his qilyapsiz? E'tibor qarating. His duygularingizni kuzating. Aynı şu vakit eşik açıldı. Eşik açıldı. Acayip manzara. Juda ham chiroyli manzara paydo bo'ldi. Va siz bir qadamni tashladingiz. Eshikdan ichkariga kirdingiz. Shu onda sizni ichingizda go'zal his tuyg'u ko'tarildi. E'tibor qarating. Nimani his qilyapsiz? Bu qanday his tuyg'u? Baxtli ayol u qanaqa ayol? Nimani his qiladi? O'zini tan olgan ayol. Hammani hurmati, ardog'i va sevgisida bo'lgan ayol. Nimani his qilyapti? Ya'ni siz nimani his qilyapsiz? E'tibor bering. Tanangizdagi o'zgarishlarni kuzating. Va mana shu baxt his tuyg'usini his qila olganingiz uchun Allohga shukronalik keltiring. Allohim, mana shu baxt his tuyg'usi uchun senga shukronalik keltiraman. Mana shu his tuyg'u uchun sendan minnatdorman deb xayolan qaytaring. Xursand bo'ling. Qalban xursand bo'ling. Endi o'zingizni bo'sh qo'ygan holda chuqur nafas olib, havo chiqarib, ko'zingizni oching.